Endi mendan ko'p yosh shoirlar kelishadi, ustoz birish. Bugungi kunda she'riyatga qanday kirib kelish kerak, adabiyotga qanday kirib kelish kerak degan ko'p narsalar bo'ladi. Men aytamanki, avvalambor hammaning yuragida shijoat bo'lish kerak. Xudo mana shu intilgan odamga, intilganga tolib yor deydi, shu shijoat qilgan odamga baribir erishadi. Qolaversa, ko'plar mana shu yo'lda, ilm yo'lida, bizga ustoz nima kerak bor, o'zimman dohiy bo'lib tug'ilganman, men Xudo menga talant bergan degan bir shoirani maqtanishlar bor, boshqalar bor. Bu gaplar juda ham odamni insonni qotiradigan narsalar. Chunki men bilamanki, bugungi kunda bir shoir tug'ilsa, u hech qachon Navoiydan ham baland bo'la olmaydi. Buni juda ham anaqa. Lekin Navoiy bobomizdi. Navoiy bobomiz o'zining ustozlariga shu qadar mehribon va muhabbatli bo'lganki, buni juda ham ibratli narsalar. Agar ustozsiz men o'zim buyukman deydigan bo'lsa, haqqiy tuma talant, haqqiy shijoatli, haqiqatan buyuk iste'dod egasi Alisher Navoiy edi. Alisher Navoiy. Lekin u zot ham bu men ustozsiz o'zim shoir bo'ldim degan gapni xayoliga ham keltirmagan. Bu iqbolni buyukligini qarangki, Navoiy tug'ilganda 4 yoshligida o'sha paytdagi tarixning otasi Mirxon hazratlari shu bilan ko'rishadi. Buyuklarning yo'li baribir qandaydir Allohning nazoratida bo'lar ekan, 4 yoshli bola o'sha paytdagi tarixning otasi, ya'ni Osiyo sharqidagi eng buyuk odam Navoiy bilan ko'rishadi. 4 yoshli Navoiy bilan chaqiradi, bu yoqqa bo'tam kel deydi. Ha, nima qilyapsan? Men maktabga boraman. U unoq kitob o'qiyapman. Nima kitob o'qidingiz? Taborak surasini o'qiyapman. Qani bir aytiversin. Va Alisher Navoiy hazratlari 4 yoshida Taborak surasini aytib beradi va Mirxon kishini duo qiladi. Bu ko'ryapsiz, tarixni bir-biriga tutashgan joylar. Keyin 11 yoshda o'sha paytdagi Lutfiy hazratlari bilan ko'rishadi. Lutfiy o'sha paytdagi sharqdagi eng buyuk shoirlardan biri, Navoiy endi adabiyotga kirib kelayotgan yosh. Shunda uni qalam chertib yurgan, chizib yurganini ko'rgan Lutfiy hazratlar keladi, aytadi: "Kel bolam", dedi, "qani bir she'ringni o'qib ber". Shunda Navoiy hazratlari ikki misra she'r o'qidi, o'sha tarixda ma'lum: "Orazin yoqqach ko'zingdan sochilar har lahza yosh, bo'ylating paydo bo'lib yulduz nihon bo'lg'ach quyosh". Ikki misra she'r aytganda Lutfiy hazratlari: "Mani", dedi, "12 tomlik asarim bor. Shu 12 tom hammasini senga beraman, sen mana shu ikki misrani menga bergin", dedi. Ko'ryapsizmi? Qanaqa lutf, qanaqa mehr, qanaqa muhabbat. Bu bilan Lutfiy hazratlari kam shoir edi, kam talantli deyish mumkin, ama Lutfiy ham juda ham buyuk iste'dod egasi, katta iste'dod. Bu narsada men aytmoqchimanki, o'sha Lutfiyday buyuk zotlarni duosini olganligi uchun, mehrini olganligi uchun Navoiy Navoiy bo'lmoqchi. 17 yoshida Navoiy hazratlari Abdurahmon Jomiy bilan ko'rishadi va ular qiyomatgacha ustoz bo'lib qoladi. O'sha bir kuni bir joyda o'tirganlarida bosh vazir, Navoiy hazratlari bosh vaziri, bugungi kundagi o'sha paytdagi
boyliklari, Navoiy hazratlarining o'sha bosh vazir bo'lib turgan paytlardagi boyliklari bugungi kundagi mana dunyoning eng boylaridan biri Abramovichni boyligi bilan solishtirib qaraganda undan ham ko'proq. Ya'ni tillo miqdorida hisoblaganda Navoiy bobomizning boyligi shu qadar ko'p ediki, bugungi kundagi dunyoning eng boy odamidan ham ko'ra boyroq. Shunda bir joyda o'tirganlarida jomiy hazratlarini sal pastroqqa o'tirgizdi. Buni ko'rib qolgan Navoiy aytadiki, yo'q, hazratni joyi Abdurahmon ustoz joyi dedi, mendan yuqoriroq dedi. Va aytadilarki, bu Abdurahmon jomiy ustoz dedi. Agar fil bo'lsa dedi, men kishini oldida bir chimoliman. Chimoli bo'lganda ham cho'loq chimoli. Mana shunday buyuk darajadagi ustoz ta'riflanadi. Va mana shu o'sha Abdurahmon jomiydagi insonlarni duosini olganligi tufayli Navoiy Navoiy bo'ldi. Hech narsa o'z-o'zidan emas. Va mana ko'pincha aytadilar, nega Husayn Bayqaro bilan bu anaqani Navoiy bobomiz oralarida savg'ulik o'tgan. Aslida unday emas. Mana shu Hamsani 2 yilda yozganlarida hamma Nizomiy Ganjaviy 20 yilda yozadi, boshqa Firdavsiy 20 yilda yozadi. Mana Navoiy hazratlari Hamsani 2 yilda yozadi. Sizlar ko'ryapsizmi qanday? Keyin yozganlaridan keyin bu Husayn Bayqaro hazratlari oq tulporga o'tirgizib Navoiy hazratlari oq tulpor butun Hirot shahrini o'zlari yayov aylantirishdi. Mana shunday buyuk ehtirom bilan ular bir-biriga do'st bo'lgan, munosabatda bo'lganlar. Keyin qolaversa mana bir gap so'zlari bor. Shu Navoiy hazratlarining bir so'zlari bor. Agar shogird Shayxul Islom agar qozidir, qachon ustod rozi bo'lsa, Xudo rozidir. Ya'ni shogird mayli Shayxul Islom bo'lsin, shogird mayli qozi bo'lsin o'sha, lekin o'sha shogirddan qachon ustodi rozi bo'lsagina dedi, o'sha Xudo rozi bo'ladi shogirddan. Men bugungi kunda yoshlarga shunday bir nasihat bermoqchi edimki, ustozlarni ilmini oling, mehrini qozoning, duosini oling, o'shandagina ko'karishingiz mumkin. Yo'qsa hech bironta zot ustozsiz bir qadam ham shunchalik ham muvaffaqiyatga erisha olmaydi. Bu kimki nimaiki topsa ustozlari orqali topadi, kimki nimaiki topmagan bo'lsa u shu o'rmonzordagi mavliga o'xshab qoladi. Buni boshqa hech yo'li yo'q. Yer yuzidagi Makedonskiyni ham nimaiki topgan bo'lsa faqat shu ustozlar orqali topgan, uni boshida ustoz turgan, Aristotel boshida turgan, boshqalarni ham boshida turgan ustozlar. Shuning uchun yoshlarga bugungi kunda shijoat bilan kelayotgan ekan, avvalambor ilm yo'lida o'rganing. Agar ilm shunday bir narsaki, teskari narsa. Ya'ni mana shu yumaloq, shunchagina bilmaysiz bo'lsa, sizda atrofingizdagi narsalar kamroq. Ya'ni mana shuncha ilmingiz bo'lsa, sizda atrofingizda siz bilmaydigan narsalar undan ham ko'proq bo'ladi. Shuning uchun yoshlarga ham eng yaxshi tilaklarim, ilm yo'lida sabot bilan kurashing. Mana shu bugun yaqin kunlarda Navoiy hazratlarining tavallud kunlari, mana shu tavallud kunlarida bizni boshimizda Navoiydek buyuk bobolarimiz bor ekan, bizni she'riyatda yomon she'r yozish haqqimiz yo'q. Bu biz uchun jinoyat. Biz xalqimizni, millatimizni yuragidagi she'rlarni, so'zlarni, tuyg'ularni, istiroblarni bayon qilmasligimiz bu millatimiz oldidagi jinoyat. Toki
ana shu millatdan yana navoiylar yetishib chiqmas ekan, biz hammamiz shoir, yozuvchilar aybdor sanalamiz. Biz mana shunday bir buyuk bobomizni ertaga qiyomat kunida yorug' yuz bilan ko'rish hammamizga nasib qilsin.